Shunaqa qidirib yuribdi. Voy, bitta qimirlatinglar, bu yoqqa kelgin. Okey. Bitta qilasiz. Kadrga. Biz. Aba. Четкий mi? Четкий. Kalamush. Я, у меня есть птичка. Ви сделаю. Не, я уже. Hozir ilaysiz. Sizga mana shunaqa qilib beraymi hozir? Bo'lsa san ur. Iye. Ha, Mana shu kadr kerak edi menga. Mana 2 3. Bo'ldi, ketdi, давай, 1. Sug'di usha. Tak. San usha. Ey. Piyoz. 1, 2, 3. Все, yap. Bo'ldi. Девушка уже ушла? Да. Четкий? Да. Вот так. Вот, Еще раз, дайте. Bobik. Bobek jim tur. Qara, bitta juvolayman, shipni ot ustiga tashlayman. Bo'ldi. Zo'r. Xo'sh. Yo'qotar, jinni olib qo'yganmi? Ikkita o'g'il bola qo'l ushlashib yurganini ko'rganmisizlar? Nima Nima qilyapti? zamonlarda qolib ketdi. Agar boru, o'zi ko'p holat bilaman, tuzi kamligini qanaqa qilib bilasizmi? Piyozga boru, go'shtga tuz sepamanu, agar piyoz suvi chiqmasa, tuzi kam deb o'ylayman. Agar piyoz suv chiqarsa, tuzi уже ko'p bo'ladi. Nega desangiz, bilasizmi, qorga ham tuz sepsa erib ketadi-yu. Muhammad Ali kela qolibkan, nima qilsa? Ha, ayolmisan-ku jonim. To'xta, yana boshdan. Qarang, mana shu o'taman. U сразу qiyma pors. Всё. Hopa. Zo'r. Раз, 2, два, 3 три. и 4. Жилик. Сейчас я сделаю. Четкий. Вот так. Ay, не. Yeah. Böyle baştan bir. Hop. Hoppa. Hoppa. Ha. O, akalarim. Suvdan icha olaylik. Çok. Давай. Oy. Voy. Voy jonim ukam. An ana an ana Yaponiyalik shoir Lalyo'ga. Mana bular shundoq solib pastga olib tushirasan. Nima u? Nima qo'lingizdagi? Topamiz. O'n o'zi mobilograf. Уже mana bular yursa ozarcha bo'lib ketgan. Chunki har doim birga ishlaymiz-ku. Yonimda turib qarash o'rnida shu o'rganib ketgan. Hozir men kelaman deb, сразу ochadilar, bitta qo'llarni sepadilar. Keyin yopiladi. Ya bo'la okajon pasayib ketadi orqasi. Так. Oy, 3. Kuchi olib ketmaganmi endi? Olib ketibdi. Ha, ushatdiydi go'sht. Odam yemayotgan go'shtni bu kuchuk urib ketdi. To'xta, ikkita bor mana. Bu yoq to'la tarafga olib beraman.